Amerikaga bormasdan turib, Amerikadan maosh olish mumkinmi? Albatta mumkin. Qanday qilib deysizmi? Unda videoni tomosha qiling. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi videoda Amerikaga bormasdan turib ham onlayn pul ishlashning yo'llaridan biri haqida gapirib beraman. Hozirgi davrda onlayn ishlash ko'pchilik uchun juda ham qulay bo'lib qoldi. Etsy ham onlayn ishlashingiz mumkin bo'lgan tijorat kompaniyalaridan biri. Etsy'da qo'lda ishlangan tovarlar sotiladi. Masalan, kiyim-kechak, taqinchoqlar, suvenirlar, portretlar, uy jihozlari, sovunlar, gullar, xullas qo'lingizdan nima ish yasash kelsa, o'shalarni bemalol boshqa davlatlardan turib Etsy'da onlayn sotishingiz mumkin. Aslida Etsy'ga o'xshagan kompaniyalar juda ham ko'p, lekin men sizga bugun eng oson, hammaning qo'lidan keladigan digital mahsulotni kompyuterda yasab sotishni o'rgataman. Ya'ni bu narsani pochtadan jo'natishingiz shart emas. Bularga masalan onlayn print qilib chiqarib olish mumkin bo'lgan portretlar, taklifnomalar, darsliklar, firmalar uchun logolar, xullas print qilib chiqarib ishlatish mumkin bo'lgan narsalar. Bunaqa mahsulotlarning qulay tarafi shundaki, buni bir marta yasab, veb-saytga joylaysiz va bo'ldi. Bu narsa sotilganida hech narsa qilishingiz kerak emas. Sotib olgan odam buni o'zi kompyuteriga yuklab oladi. Bunaqa narsalarning narxi arzon sababi siz bunga xarajat qilmaysiz, sizdan shunchaki biroz vaqt ketadi xolos. Lekin arzon bo'lganiga ham qaramasdan yaxshigina daromad ko'rishingiz mumkin. Misol uchun mana bu portretdan qancha daromad qilinganini taxminan hisoblab chiqsak, bu mahsulot haqida 105 kishi o'z fikrini qoldirgan, demak 105 kishi bu narsani sotib olgan. Ya'ni 2 dollarni 105 ga ko'paytirsak 210 dollar. Bunaqa mahsulotlarni 1000dan, 10000dan ortiq sotganlar ham bor. O'zingiz kirib, ko'rib, hisoblab chiqishingiz mumkin. Yana bir qulay tarafi, siz buni qo'shimcha daromad uchun qilishingiz mumkin, chunki sizdan ko'p vaqt talab qilinmaydi. Bunaqa digital mahsulotlarni Canva'da yasash mumkin. Mana hozir sizga qanday qilib yasashni ko'rsatib beraman. Canva.com ga kirib, yangi varaq ochamiz, inchni tanlaymiz o'lchovlar uchun va xohlagan razmerni tanlashingiz mumkin. Mana bu yerda varaq ochildi. Men sizlarga hozir 6 datani qanday qilib yasashni o'rgataman. Buni har xil razmerda saqlaysiz qilsa bo'ladi. Mana tekstga bosib, o'zimizga xohlagan dizaynni tanlab, shu xohlagan datani qo'yishingiz mumkin. Hozir oddiyroq qilib tanishga harakat qilaman, tezroq bo'lish uchun. Amerikaliklar mana shunaqa titatalarni xonalarga osishni yoki ofislarga osishni yoki hatto shu ishlaydigan stolning ustiga prosta qo'yib qo'yishni, bir-biriga sovg'a qilishni juda ham yaxshi ko'rishadi. Etsy'da mana shunaqa titatalarni ramkaga solib ham sotishadi. Albatta uni narxi ancha yuqori bo'ladi. Chunki uni уже mahsulotni jo'natish kerak, print qilib, o'zingiz ramkaga chiroyli qilib yasab jo'natishingiz kerak bo'ladi va u anchagina qimmat bo'ladi narxi. Но bu hozir biz yasayotgan narsa bu digital, ya'ni onlayn faqat yasab, PDF shaklida saqlaysiz qilib, o'sha faylni jo'natasiz. Ну, то есть ular sotib olganda avtomatikki keyin download qilishi mumkin. Va unda sizdan hech narsa ketmaydi. Bunaqa titatalarni Google'dan izlab topishingiz mumkin. Buning uchun ingliz tilini zo'r bilish shart emas. Google'ga tarjima qilib, o'zingizga yoqgan titatani tanlab qo'yishingiz mumkin. Mana misol uchun berdiman. If you can dream it, you can do it. Buning ma'nosi, agarda sen orzu qilishni bilsang, uni qilishni ham amalga oshirishni ham bilasan degan ma'noda, dasloni perevod qilmadim, shu ma'nosini tarjima qildim. Xullas bu statani xohlaganingizdek dizayn qilasiz va PDF shaklida uni saqlaysiz qilamiz, chunki PDF print qilganda juda ham sifatli chiqadi. Xuddi shu statani bir nechta razmerlarda qilib PDF shaklida saqlaysiz qilaman. Buni hammasini zip fayl qilib bitta faylga joylab qo'yaman. Hozir hammasini ko'rsataman qanaqa qilib qilinishini.
bir necha xil размер qilib saqlanib qolishining sababi bu ularga bir variant bo'ladi. Chunki balkim ular devorga osmoqchi, balkim ular kichikroq размер xohlaydi yoki kattaroq. Xullas ularga variant bo'lishi uchun buni bir necha xil размерlarda qilib saqlanib qolib qo'yamiz. Bir necha размерlarda saqlanib qilganimizdan keyin bittasini PNG shaklida saqlanib qolamiz. Hozir ko'rsataman nima uchun kerakligini. Endi yasagan mahsulotimizni etsiga qo'yishimiz kerak. Buning uchun biz uni oldin chiroyli bir markupni ustiga qo'yib, uni chiroyli qilib etsiga sotishga qo'yamiz. Buning uchun biz yana Canva'ga kiramiz va 2000 ga 2000 piksel размер tanlaymiz. Yangi varaq ochamiz. Keyin chiroyli bir markup tanlaymiz va PNG shaklida saqlanib qolgan statamizni ustiga upload qilamiz, ya'ni yuklaymiz. Tayyor bo'lgan mahsulotimizni ham JPG yoki PNG shaklida saqlanib qilib qo'yamiz. Faqatgina bitta emas, bir nechta markuplar ustiga qo'yib, har xil variantda ko'rsatish ham mumkin. Mahsulotni yasab, kompyuterga yuklab bo'lganingizdan keyin Etsy veb-saytiga kirib, o'zingizga akkaunt ochasiz. Akkaunt ochish juda ham oson. Agarda akkaunt ochishni ham ko'rsatishimni xohlasangiz, kommentariyalarda yozib qoldiring. Keyingi videolarda qanday qilib akkaunt ochishni ham ko'rsataman. Aslida Etsy'da har bitta mahsulotlarni sotishga qo'yish uchun 20 sent to'lanadi, lekin men siz uchun video ostiga link qoldirdim. Shu link orqali kirib akkaunt ochsangiz, siz 40 ta mahsulotlarni bepul sotishga qo'yishingiz mumkin. Keyinchalik, ya'ni keyingi mahsulotlaringizni ham bepul qanday qilib veb-saytga joylashni ko'rsatib berishim mumkin. Endi Etsy akkauntimizga kirib, listing degan joyiga kiramiz va yasagan mahsulotlarimizni yuklab sotishga qo'yishni boshlaymiz. Hozir yana bitta varaq yuklayman. Bu varaqda o'sha yasagan mahsulotlarimizning bir nechta размерda yasalganligi haqida ma'lumot ko'rsatilgan. Endi rasm ostida shu mahsulot haqida ma'lumot so'ralgan, ya'ni mahsulot qanaqaligi, nimaligi haqida, o'sha nomini, aynan shu mahsulotning ustida nima yozilgan bo'lsa, o'shani yozishga harakat qilamiz, chunki izlayotgan inson aynan shu narsani yozib izlashi mumkin. Qolgan so'ralgan ma'lumotlar ham juda oson, nechinchi yil qilingan, kim tomonidan qilingan, ranglari haqida so'ralgan. Optional deb yozilgan joyni to'ldirmasa ham bo'ladi. Mana bu yerda esa qayerlarga ossa bo'ladi bu mahsulotni deb so'ralgan. Shu bir nechta variantlarni tanlashingiz mumkin. Mana shu yerda muhim joyi bor. Bu qanaqa mahsulot, ya'ni digital degan joyini bosishni unutmang, chunki bu onlayn mahsulot, buni siz pochtadan jo'natmaysiz. Keyingi bo'limda mahsulot haqida qisqacha ta'rif berishingiz mumkin. Men bu yerda bu mahsulotni qanday qilib download qilish mumkinligi va qayerlarda print qilib chiqarish mumkinligi haqida yozib qo'ydim. Keyingi bo'limida hashtaglar qo'yamiz. Bu hashtaglar mahsulotingizni sotib oluvchiga tezda ko'rsatib berishga yordam beradi. Mana bu yerda mahsulotni narxini yozish kerak. Narxini shu qanaqa mahsulot yasaganingizga qarab qo'yasiz, qanchalik vaqt sarflaganingizga qarab narx qo'yishingiz mumkin. Lekin bu digital bo'lganligi uchun maslahatim arzon narx qo'ying, chunki siz buni bir marta yasaysiz, bir marta qo'yasiz va bundan keyin siz bu bilan hech narsa qilishingiz kerak emas. Bu o'zidan o'zi sotilib, o'zidan o'zi sizga daromad olib kelaveradi.
keyingi bo'limda o'sha yasagan fayllaringizni yuklashingiz kerak. 5 tagacha fayl yuklash mumkin yoki bitta qilib zip fayl qilib yasab, hammasini bitta zip fayl ichiga solib, bitta zip fayl qilib yuklashingiz ham mumkin. Videoni e'tiborliroq ko'rsangiz, qanaqa qilib zip fayl yasashni ko'rsatib berganman. Upload degan joyga faylingizni yuklaysiz va bu oxirgi bo'lim edi. Faylingiz yuklandi va u sotishga tayyor. Bu uslubdagi video sizga yoqgan yoki yoqmaganligi haqida o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Men esa siz bilan xayrlashaman. Keyingi videoda uchrashguncha omon bo'ling.